Bu mani obunachim akkaunti va biza bugun sizlar bilan premium yashikka open case qilamiz. Gap bo'lishi mumkin emas, prezentatsiya чёткий. Так, xullas, 163 ta premium yashikdan tashqari bizada yana 2 ta material bor. Bu degani biza mabodo adashib 2 marta 24 tushirib qo'ysak, lednikni bemalol kilchat qilamiz. Men ham qo'limdan kelgancha harakat qilishga tayyorman. Qani open case boshladik. Boshida har doimgi normal narsa tushmadi, lekin biza taslim bo'lmadik. Kokteyl Molotova, nice. Nechayna ketidan M24 tushirib qo'ydim. Ketidan уже legendarniy kaska va qanaqadir M24 zapchasi, lekin bizning ekranimizni kaska yopib qo'ydi. Kelinglar endi sizlar bilan garantlarni ochamiz. Shu joyda videoni log'ki stop qilib, kanalga like va obuna bosishingizni so'rab qolaman, chunki biz yangi yilgacha 30 mingta obunachi bo'lishimiz kerak. Bilmadim men, lekin bo'lishimiz kerak. Tak что uyatmasdan obuna tugmasini bosib qo'yavering. Biz esa videoni davom etamiz. Shu M24 tushib qolsa zo'r bo'lardi, lekin bizaga DP tushdi, chunki ikkinchi garantimizda 4x pritsel, uchinchisida esa 6x pritsel. Oho,